Assalomu alaykum. Aka. Hormang endi. Assalomu alaykum. Hammaga salom. Komplektlarimizni bir tanishtirib yuborsak endi narx-navolarini, xudo xolasa. Xo'p, mana bu komplektimiz. Bitta спальник, bir shkaf, yonida ikkita tumbasi, Tumbasi. Oyoq tomoniga mana qo'shimcha narsalarni qilib qo'yganmiz. И tremos. И tremosi. Tremoni ishlari ham to'lg'ali. Uchta bor. Endi shkafimizni ham bir qator ko'rib qo'yamiz. Kalta kiyimlarga. Xudo xohlasa, nasib qilsa juda go'zal, juda sifatli chiqqan ishlari. Steplarigacha bor ekan, a? Ulargacha bor, Xudo xohlasa, nasib qilsa xizmat qiladi. Buni narxi 6,5 million so'm aka. Dastlabki ichida vodiy bo'ylab. Aka, xayri ham bormi aka buni? So'raganlarga aka, So'raganlarga Xudo xohlasa, nasib qilsa telefon qiziqqanlarga. qilishaversin. Picha yo'lini ham qilib beraveramiz. Ha, bo'ldi aka, xudo xolasa. Bu yoqda ham rangi boshqachasidan ham bor ekan mana. Bunisi olti qanotli deb qo'yadi aka. Primosi, shkafi, спальни si, oldida qo'shimchasi, Qo'shimchasi. Tumbalari bor. Bunaqasi ochiladi. Ishlari svet. Vakuum shamdonda bo'lgan. Tumbalari bor. Materiallari российский laminatda bo'lgan. Xudo xohlab nasib qilsa, bu ham juda ham sifatli hamyonbop. 6,5 million so'm. Bu ham Доставка si ichida. Доставка si ichida. Vodiy bo'ylab. Olib boriladi. Yana bitta narsasi bor. Telefon qilishsa, ozgina yana yo'lini qilib beraman. Qilib beramiz. Xudo xohlab nasib qilsa. Telefon qilishaveradi. Hop, nomerlarimiz 33lik 841 30 36 и 94lik 438 30 36 nomerlariga telefon qilinadi. Birinchi qo'l, sifatli va toza mahsulotlarda qilingan. Bu yoqlarda ham bir go'zal narsalar bor ekan aka. Shkafi bor. Ozgina boshqacha. Bu ham ko'rinaveradi. Bu ham Olti qanotli ishli shkaf. Yana bitta narsasini esdan chiqarib qo'yibmiz aka. Yo'q-e? Bularga olganlarga bittadan patika teradigan qo'shib beriladi. Bonus.